Koinot Kavsari olami sanatoriyasida Ramazon uchun maxsus 15% chegirmalar boshlandi. Aksiyada kuniga 240 ming so'mdan to'lab sanatoriyaga kelib maza qilib dam olsangiz bo'ladi. 240 ming so'm evaziga shinam xona, doktor ko'rigi, 3 mahal issiq taom va ekraningizda ko'rib turgan 27 xil xizmatlar kirar ekan. Hattoki fitness zallari ham shunaqangi katta basseynlari ham shu narxda ichida ekan. Koinot Chashmasi sanatoriyasi bir vaqt o'zida 350 ta odamga xizmat ko'rsatish kuchiga ega ekan. Ushbu sanatoriyada standart, lyuks, polyuks xonalar bo'lib, xolasalaring, oilaviy xolasalaring, do'stlaring bilan kelib dam olishlaring mumkin. Koinot Kavsari sanatoriyasida shunaqangi oltin gurli suvlar bo'lib, bunaqa suvlar O'rta Osiyoda faqat kimyo hududida bor ekan, juda ham foydali ekan. Masalan, tayanch harakati a'zolari, qandli diabeti borlar, uyqusi yaxshi emas, asabiy chatoqlar, teri kasalliklari borlarga ayniqsa zo'r foyda ekan. Qolaversa bu yerda giyohli vannalarni ham qilib berishar ekan. Bu asabni tinchlantirib, uyquni yaxshilaydigan, qon aylanishini yaxshilaydigan juda ham ko'plab kasalliklar, hattoki teri kasalliklariga ham foydali ekan. Koinot Kavsari sanatoriyasida ayol va erkaklar uchun alohida xizmat ko'rsatishar ekan, zo'r ekan. Ushbu sanatoriyada shunaqangi oshxonalar bo'lib, ro'zadorlar uchun saharlik va iftorliklar ham mavjud ekan. Manzil Chimyon shaharchasi, Konchilar mahallasi, Maftunkor 10. Murojaatchi quyidagi raqamlarga bog'lanib, bu videoni sanatoriyaga bormoqchi bo'lgan do'stiga jo'natib qo'ying, katta.